Xursand qilishga sovg'a olmoqchiman. Ko'ring, oling. Voy, olib bersam shunaqa xursand bo'ladilar. Voy, qarang, qanaqa chiroyli ko'ylak, ishlarga kiyadilar. Arzimaydilarmi? Olib beraman. To'ylarga sepib borsalar, arzimaydilarmi? Olamiz. Mandan bunaqa sovg'ani kutmagan bo'lsalar kerak, a? Juda xursand bo'ladilar. Voy, ana sumka nechi pul? Mana bu sumka ishga tutishimga yaxshi ekan, a? Voy, rosa qulay ekan, a, yaxshi qiz. O'g'lim ham xursand bo'lsin, to'g'rimi? Buni qarang. Voy, olaman, hammasini olaman. Американский original kollagen ekan. Doktor kollagen ham iching degan. Тоналка m ham tugab qolgandi. Hozir, hozir. Allo, xo'jayin, sizni xursand qilish uchun hamma narsa oldim. Тональный krem, vitaminlar, atirlar, soat, сумочка o'zimga. Ha, hammasi оригинальный, Amerikadan kelgan. Faqat kartangizni kodini bilmayapman, o'zgartiribsizmi? E'tiboring. Ha? Voy, hazilingiz qursin, ayting. Man xursand bo'lsam, siz xursand bo'lasiz-ku. Atir gul, gul, gul.